Quyida fn funksiyasining qiymatini hisoblash algoritmi berilgan. Bunda n natural son bo'lib, quyidagi munosabatlar bilan berilgan. Bizda ikkita munosabat bor, ya'ni bu yerda agar funksiyani qiymati n 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu yerda funksiya 1 ni qaytaradi. Agar n 1 dan katta bo'ladigan bo'lsa, u holda 2n mana shu f n minus 1 natijani qaytaradi. Va biz topishimiz kerak 2024 minus 4 karra 2023 taqsim 2022 ni aniqlashimiz kerak. Bunday vaziyatda mana bu suratini imkon darajasida mana bu mahrajga o'xshatib qisqartirishga harakat qilamiz. Ya'ni f 2024 ni n ni joyiga 2024 qo'yadigan bo'lsak, birinchi munosabatda o'rinli emas, ikkinchisida to'g'ri. 2024 birdan katta. U holda n ni joyiga 2024 keltirib hisoblaymiz. Ya'ni suratini yozadigan bo'lsak, yoki alohida qilib yozib olamiz. Mana birinchi 2024 ni hisoblab olsak nima bo'ladi? Bu yerda 2024 keltirib qo'yadigan bo'lsak, 2 karra 2024 ko'paytirilgan f 2024 dan 1 ni ayiramiz, 2023 bo'ladi. Mana 2024 mana shunga teng. Endi suratdagi 2024 o'rniga mana shu ifodani keltirib qo'yamiz. Ya'ni bu bo'ladi bizga 4048 karra f 2023 minus 4 karra f 2023. Bu suratda joylashgan. Mahrajda f 2022 bor bizda. Mana endi 4048 da f 2023 dan 4 da f 2023 ayiradigan bo'lsak, bu bizga bo'ladi 4044 karra f 2023 bo'ladi. Taqsim mahrajda f 2022. Endi 2023 ni ham yana mana bu yerga n ni joyiga keltirib qo'yib hisoblaymiz. Ikkinchi munosabatda to'g'ri bo'ladi. 2023 birdan katta va 2 karra, ya'ni 4044 o'zi qoladi. Ko'paytirilgan 2 karra 2023 ko'paytirilgan f 2022 bo'ladi. Ya'ni 2023 dan bir narsak 2022 bo'ladi. Taqsim mahrajda f 2022 bor. Endi mana bularni mana qisqartiramiz. 1 bo'ldi va suratda mana shu 4044 karra 2 karra 2023 qoldi. Ya'ni 4046 bo'ldi. Endi mana shularning ko'paytmasini hisoblab olamiz. Ya'ni 4044 karra 4046 ni ko'paytiradigan bo'lsak, bu bo'ladi bizda 16.362.024 ga teng bo'ladi. Ya'ni bu shu funksiyaning qiymati mana shunga teng bo'ladi. Navbatdagi savolimiz ham yuqoridagi kabi, ya'ni algoritm berilgan, n natural son bo'lib, quyidagi munosabatlar, ikkita munosabat berilgan bizda topishimiz kerak. f 2021 minus f 2019 ni qiymatini aniqlashimiz kerak. Bu yerda agar n 11 dan kichik bo'lsa, funksiya 10 ni natija sifatida qaytaradi. Agar 11 ga teng va undan katta bo'lsa, bu holda n plus fn minus 1 ni qaytaradi. Endi birinchi 2021 ni keltirib qo'yadigan bo'lsak, 11 dan katta va o'z-o'zidan ikkinchi munosabatga to'g'ri keladi bu. Ya'ni 2021 ni keltirib qo'yadigan bo'lsak, bu bo'ladi 2021 plus f 2021 dan 1 ni ayiradigan bo'lsak, 2020 bo'ladi. Minus bu ham bu 2019, ya'ni imkon darajasida 2019 ga olib kelishimiz kerak. Endi f 2020 ni ham xuddi shu ikkinchi munosabatga keltirib qo'yamiz. Demak, buni 2020 ni keltirib qo'yganda bu yerda 2020 plus f 1 ni ayiradigan bo'lsak 2019 bo'ladi. Endi qisqaradi, joy-joyiga keltirib qo'yamiz. Ya'ni 2021 ni o'rniga keltirib, mana birinchi yozgan 2021 plus f 2020 ni qo'yamiz. F 2020 o'rniga keltirib buni qo'yamiz. Bu degani bizda quyidagicha bo'ladi. 2020 plus f 2019 minus buni o'zi davomi. F minus 2019. Mana bular mana qisqarib 0 bo'ladi va biz 2021 ga 2020 ni qo'shsak javob kelib chiqadi. Ya'ni 4041 ga teng bo'ladi.